Assalomu alaykum. Turfa olam bugun sizga eng uzoq muddatli qamoq jazosiga hukm etilgan insonlar to'g'risida va ularning jinoiy harakatlari haqida hikoya qiladi. 2000-yil Amerika Qo'shma Shtatlarida Shalom Vays ismli kishi pensionerlarning pullarini elektron pulga o'tkazib o'g'irlagani uchun federal xizmat tomonidan qo'lga olingan va sud qilingan. Sudya unga 2000 yil qamoq jazosi tayinlagan. Oxirgi sud jarayonidan keyin esa unga berilgan muddat kamaytirilib, 845 yil qamoq jazosiga qisqartirilgan. Jinoyatchilik tarixidagi eng uzoq jazolardan biri Oklahoma sudi sudyalari tomonidan tayinlangan bo'lib, mazkur jazo Darren Anderson nomli fuqaroga nisbatan qo'llangan. U bir nechta o'g'irlik va zo'rlashda ayblangan. Aybi isbotlangach, unga 20 ming yil qamoq jazosi berilgan. 1997-yilgi Andersonning shikoyatlaridan keyin uning qamoq jazosi kamaytirildi. Endilikda u ozodlikka 12844-yilda chiqishi mumkin. Eng kulgili va qiziqarli jazo muddatlaridan biri 1969-yilda ikkita Eron fuqarosiga nisbatan qo'llanilgan 71 asrlik qamoq jazosidir. Tasavvur qilingan 7109 yilga ozodlikdan mahrum etilgan odamlar. Kaliforniya shtatidagi fermer Juan Coronaga Kaliforniya sudi 25 marta umrbod qamoq jazosi bergan. Buning sababi esa Coronaning o'z qo'lida mehnat qilgan 25 ta migrantni o'ldirib, ularni fermasiga ko'mgani sabab bo'lgan. Juan Coronaga so'nggi so'z berilganda u kechirim so'rash o'rniga ular mendan haddan tashqari ko'p pul so'rashdi deya javob bergan. Florida shtatida qilgan jinoyatlari uchun Bobby Joe Long 28 marta umrbod qamoq jazosiga hukm etilgan. O'sha davrda 50 ta ayolni uyga bostirib kirib, tunagan va shulardan 25 tasini o'ldirganlikda ayblangan. Bobby aybini tan olmagan, ammo barcha dalillar shuningdek ekspertiza tekshiruvidan keyin u aybdor deb topilgan. Eng uzoq vaqt ozodlikdan mahrum qilinish Amerika Qo'shma Shtatlarida 1981-yilda qayd etilgan. Aniqroq aytganda, shu paytgacha bo'lgan davr uchun eng uzoq muddat. Bu ham bo'lsa 1000 yil va 2 marta umrbod qamoq jazosidir. Ushbu jazo W. Kizerga qo'llangan bo'lib, u xotinini va kollej talabasini, shuningdek, o'z xolasini vahshiylarcha o'ldirgan. Dunyodagi eng uzoq vaqt ozodlikdan mahrum etilgan shaxs bu Palma de Mallorcalik pochtalyon bo'lib, uni Ispaniya sudi 1972-yil 4000 ta xatni o'z egasiga topshirmagani uchun 384912 yil qamoq jazosiga hukm etgan. Bu jazo nafaqat Ispaniyani, balki butun dunyo ommaviy axborot vositalarini shu paytda katta bahs va munozaralarga sabab bo'lgan.